Shu yilning aprel oyida Xorazmdagi mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilarini 10 oy davomida viloyat adliya boshqarmasi boshlig'i Oybek Masharipov va Yangiariq tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi boshlig'i Anvar Quryazov tomonidan zo'rlab kelingani ma'lum bo'lgani yodingizda bo'lsa kerak. Mazkur masala tarmoqlarni portlatdi. Xiva tumani sudi ularga nisbatan 1,5 yil ozodlikni cheklash jazosini tayinlagani esa noroziliklarni yanada ko'paytirdi. Jamoatchilik e'tirozidan so'ng mazkur masala Toshkent shahar apellyatsiya instansiyasida ko'rib chiqildi va pedofil amaldorlarga nisbatan 3 yil qamoq jazosi tayinlandi. Mazkur masala yuzasidan Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida brifing o'tkazilib, Oliy sud raisi o'rinbosari Ikromjon Muslimov va bosh prokuror o'rinbosari Svetlana Ortiqovalar tushuntirish berdi. Zam prokuror Svetlana Boymirzayevna jinoyatchilarning nega jinoyat kodeksining 118 nomusga tegish moddasi bilan aybli deb topilmaganiga izoh berdi. Mazkur videoni Qalampir o'zining YouTube sahifasida tomosha qilishingiz mumkin. Sud hukmi e'lon qilingandan so'ng tarmoqlarda muhokamalar ortdi. Oddiy odamlarning arzimagan aybi uchun 5 yildan ko'p, amaldorlar pedofillik qilsa 3 yil jazomi deb yozmoqda tarmoq foydalanuvchilari. Aybdorlarga kam muddatli jazo berilgani ularning ortida kattalar turgani bilan ham bog'landi. Xo'sh, haqiqatan ham pedofil amaldorlarni qo'llayotganlar bormi? Aynan shu savolga Oliy sud raisi o'rinbosari javob berdi. Yo'q, bugungi kunda ularni orqasida kimdir turganligi haqidagi iddaolar menimcha noto'g'ri deb hisoblaymiz. Sud dastlabki tergov organi tomonidan e'lon qilingan ayb doirasida ish ko'radi. Shu jinoyat ishini Oliy suddan bekor qilib yangitdan ko'rish uchun yuborilganda nomusga tegish alomatlari bormi yo'qmi degan masala qo'yilgan. Toshkent shahar sudi boya mana bosh prokuror o'rinbosari aytgandek 906-907 modda tartibida shu masalani tekshirish uchun yubordi, lekin dastlabki tergov organi harakatlarida nomusga tegish jinoyati yo'q degan xulosaga kelgandan keyin sud e'lon qilingan ayb doirasida ish ko'rib, o'sha ayb doirasida jazo berdi. Sud hukmiga izoh bergan bosh prokuror o'rinbosari Svetlana Ortiqovaga ko'ra, bu vaziyatda jinoyat kodeksining 118 moddasida aytilganidek, jabrlanuvchilar bilan zo'rlik ishlatib, qo'rqitib yoki jabrlanuvchining ojizligidan foydalanib jinsiy aloqa qilganligi holati aniqlanmagan. Ya'ni ular zo'rlik ishlatib nomusga tegmagan. Shu o'rinda savol tug'iladi. Agar amaldorlarning xatti-harakatida nomusga tegish alomatlari bo'lmasa, mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilarining o'zi amaldorlarga rozilik berganmi? Endi bittasini men aytmoqchimanda, men boya boshida ta'kidlab o'tdim, jinoyat ishini men hali o'zim o'rganmaganman. Men bugun Toshkent shahar sudi qabul qilgan holat bo'yicha konstatatsiya faktiv deydi. Faktni e'lon qilish uchun keldim. Men o'zimni fikrimni aytishim uchun ular kassatsiya shikoyati yozgan taqdirda Oliy sudda kassatsiya instansiyasida 3ta subyekt ko'radi. Uni qarordan norozi bo'lgandan keyin paytapni o'sha Oliy sud raisi o'rinbosari darajasiga kelgandan keyin men o'rganib o'zimni fikrimni bildirishim mumkin. Shuning uchun men boya ham iltimos qildim, hozir ham iltimos qilyapman. Men u ikkita shaxsning aybiga kira olmayman. Kirmayman. Haqqim ham yo'q. Oliy sud e'lon qilgan sud hukmiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, amaldorlarga tayinlangan jazoda mansab vakolatidan foydalanganlik uchun hech qanday jazo berilmagan. Mazkur masalaga izoh bergan Ikromjon Muslimov shunday deydi. Men yana bir marta aytayapman, sudlar e'lon qilingan ayb doirasida ish ko'radi. Bizga bitta odam ayblab berdimi? Shuni aybi bormi yoki yo'qmi shuni hal qilamiz. Sud tergovi o'tkaziladi-ku. Sud tergovi ham shu ayblab berilgan shaxsning aybi bor yo'qligiga baho beradi. Sudlar jinoiy ta'qib bilan shug'ullanmaydi, chunki sud o'zi huquqni muhofaza qiluvchi idoraga kirmaydi, sud alohida mustaqil hokimiyat. Mana boya aytgan misolimiz vaj keltirildi, nomusiga tegilgan deb 416-417 modda bor. 416 modda aybini og'irlashtiruvchi jinoyat, 417 modda uni sherigi bo'lsa uni javobgar qilish. Sud tergov organiga berishi mumkin, mashq holati tekshirib bergin deb. Tergov organi tekshirib tasdiqlansa ayblab beradi, tasdiqlanmasa ayblab bermasa biz yana o'sha ayblangan shaxslarning doirasiga qaytib kelamiz. Oliy sud raisi o'rinbosarining qo'shimcha qilishicha, mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilarini amaldorlar qo'liga topshirgan Xorazm viloyati xalq ta'limi boshqarmasiga qarashli Urganch shahridagi 1-sonli oilaviy bolalar uyi rahbari bo'lgan Yulduz Xudoybergenovaga tayinlangan jazo o'zgarishsiz qoldirilgan. U yoki uning himoyachisi tomonidan sud hukmiga nisbatan shikoyat yoki protest
keltirilmagan. Ma'lumot o'rnida aytib o'tishimiz mumkin, 2022-yilning sentyabr oyida birinchi instansiya Xudoybergenovga nisbatan jinoyat kodeksining 135-moddasi 3-qismi A bandi 18 yoshga to'lmagani aybdorga ayon bo'lgan shaxsga nisbatan sodir etilgan odam savdosi 167-moddasi 2-qismi G bandi o'zlashtirish yoki rastrata yo'li bilan talon-taroj qilish va 209-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan mansab soxtakorligi moddalarida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir qilganlikda aybli deb topilgan va 5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosiga hukm qilingan. Mazkur masala yuzasidan hozircha shular qalampir uzni kuzatishda davom eting, izohlarda faol bo'ling, videoni do'stlaringiz bilan ulashish yodingizdan ko'tarilmasin. Qalampirda qoling.